Aysobunachilar, ana aksiyamiz davom etyapti. Hali ham o'sha 500 mingdan 1 kvadrat chuvalchanglarimiz zichliklari o'ta zo'r. Bunaqa zichlik desini 1.5 million, 2 milliondan kamiga sotishmayapti. Bizda dehqonchilik mana chuvalchanglarimiz hali. Serov, shoshiling. 500 mingdan aksiya. Chuvalchanglarimiz mana zichliklari, akamizga mana 20 kvadrat chuvalchan ketyapti. Barakasini bersa. Hmm. Ochoryan, ochoryan. Mana chuvalchanglarimiz. Bunaqa chuvalchanglarni mana 3 million ham sotishyapti buzichlik desini. 500 mingga mana ikki qatdan bunaqa chuvalchang, bunaqa zichlikda topa olmaysiz. Ko'pchilik Kaliforniya chuvalchangi bas, zichligi yaxshi bas deydi. Mana 100% plyus qaytib beramiz agar.